Demak, bizga bugungi darsimizda potansiyometr, zummer, breadboard, sizlar va Arduino platasi kerak bo'ladi. Va yana Arduino platasini kompyuter bilan bog'lovchi USB kabel kerak bo'ladi. Men sizga hozir tushuntirib o'taman. Zummerni ham diodga o'xshab bitta kalta, bitta uzun sima bo'ladi. Uzun sima plus hisoblanadi, kalta sima minus hisoblanadi. Uzun sima ya'ni plusni oltinchi portga, minusni esa GND ya'ni minusga. Hozir biz qurilmani ulab bo'ldik. Endi kodga o'tamiz va undan keyin potansiyometr yordamida zummerni boshqarishni o'rganamiz. Mana natijani ko'rib turibsiz, bu datchikka o'xshab ishlaydi. Endi potansiyometr yordamida zummerni boshqarishni o'rganamiz. Natijamizni ko'rib turibsiz. Potansiyometr yordamida zummerni boshqarish. Ovozi pasayib ko'tarilyapti.